Biz yashayotgan ayni 3000 yillikda butun dunyoda qayta tiklanuvchi muqobil energiya, qurilish, arxitektura, dizayn sohasiga bo'lgan talab o'ta yuqori. Shu bois Koreya Respublikasining Toshkent shahridagi Yoju texnika institutida aynan mana shu yo'nalishlar bo'yicha malakali kadrlar tayyorlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu yerda tashkil etilayotgan xalqaro konferensiyalar esa talabalarga dars berishda nazariya va amaliyot uyg'unligini ta'minlab beryapti. Bugungi shiddatli taraqqiyot davrida rivojlanish va uzluksiz elektr ta'minoti tushunchalarini bir-biridan ayro tarzda tasavvur qilish mumkin emas. Uning o'ziga xos tomoni shundaki, elektr quvvatini ishlab chiqarish va iste'mol qilish jarayoni bir vaqtning o'zida sodir bo'ladi. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, elektr energiyasidan foydalanish hajmi dunyo miqyosida har 20 yilda 2 barobarga ko'payib boryapti. Demak, jahon talabiga mos ravishda O'zbekistonda ham ushbu tarmoq faoliyati aynan ana shu nuqtai nazardan kelib chiqqan holda yo'lga qo'yilmoqda. Elektr energiyasi iqtisodiy o'sishning barqarorligi va aholi farovonligini ta'minlaydigan muhim manba ekan. Bu sohani modernizatsiya qilish, elektr quvvatlarini ko'paytirish va iste'molchilarga uzluksiz yetkazib berish masalasi birlamchi vazifa etib belgilangan. Hozirgi kunda butun dunyo miqyosida qayta tiklanuvchi energiya manbalariga bo'lgan talab kundan-kun ortib bormoqda. Glasgow shahrida klimat bo'yicha sammit o'tkazilganda ham dunyoning yetakchi davlatlari tomonidan bunga alohida e'tibor berildi. Ya'ni atmosferaga zaharli gazlarni kamaytirish borasida ham dunyoning yetakchi davlatlari rahbarlari tomonidan ham e'tirof etildi. Ushbu sohada kundan-kun rivojlanib borayotgan va insonlarning talabi ortib borayotgan energetika sohasiga ham, ya'ni odatiy energiya manbalaridan voz kechgan holda bosqichma-bosqich ko'mir, gaz asosiy kuchni qayta tiklanuvchi energiya manbalariga yo'naltirish bo'yicha ham bir qator takliflar amalga oshirildi. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan ham qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ishlab chiqarish ko'lamini kengaytirish bo'yicha ham qator islohotlar olib borilmoqda. Ushbu islohotlarga o'z hissamizni qo'shgan holda O'zbekiston Respublikasi energetika sohasining ayniqsa muqobil energetika tarmog'iga yetuk malakali kadrlar tayyorlash maqsadida institutimiz ham o'z faoliyatini olib bormoqda. Hozirgi kunda muqobil energetika ta'lim yo'nalishida 300 ga yaqin talaba tahsil olmoqda. Ushbu talabalar xalqaro standartlarga to'g'ri keladigan ta'lim dasturlar asosida hozirgi zamon talabiga javob beradigan yetuk malakali kadrlar tayyorlanishi xizmat qilib kelmoqdamiz. Ta'lim jarayoniga keladigan bo'lsak, biz asosiy urg'uni talabalari amaliy ko'nikmalarini oshirishga qaratganmiz. Ya'ni nazariyada olgan bilimlarini 30%ini 60% dars jarayonida amaliyotda qo'llash va shu tariqasida bizga institut innovatsion markaz xodimlari tomonidan va professor o'qituvchilarimiz tomonidan muqobil energiya laboratoriyasini o'zimizning sharoitga to'g'ri kelgan holda noldan boshlab yaratdik va hozirgi kunda talabalarimiz ushbu laboratoriyada o'z olgan nazariy bilimlarini amaliyotga tatbiq qilib kelmoqdalar. Professor o'qituvchilarimizning ilmiy ishlaridan qo'llab-quvvatlash maqsadida turli konferensiyalar tashkil qilamiz, o'quv amaliy seminarlar va buning yaqqol misoli sifatida yurtimiz kelajagiga o'z hissasini qo'shadigan va mavjud muammolarni hal qilishga qodir bo'ladigan ilmiy izlanmalar hayotga tatbiq etiladi deb o'ylayman. Yana bir jihat borki, dunyo bo'ylab yirik-yirik megapolislar, osmonupar bino inshootlar qurilayotgan bugungi davrda malakali, zamonaviy dunyoqarashga ega, yangicha g'oya va fikrlovchi arxitektorlarga bo'lgan talab ham oshib bormoqda. Shundan kelib chiqqan holda institutda bugungi kunda talabalarga me'moriy muhitni loyihalashda zamonaviy talablarni hisobga olgan holda yangicha yondashuv bo'yicha bilim berilyapti. Ayni paytda talabalar dars soatlarida aqlli shaharlar va shunga mos texnologiyalar, zamonaviy infratuzilma obyektlari, ekoolam va ekotexnologiya shaharsozlikda turar joy, sanoat, savdo va xizmat ko'rsatish hududlarini tashkil etish. Bu borada bino va inshootlarning mustahkamligi, ishonchliligi va seismik xavfsizligini ta'minlash masalalarini puxta egallashga harakat qilishmoqda. Barchamizga ma'lumki, bugungi kunda butun dunyoda, butun jahonda arxitektura va shaharsozlik yo'nalishi juda ham bir dolzarb yo'nalishlardan bittasi hisoblanadi. Yoju texnika institutida ham shu yo'nalish tashkil etilgan. Talabalarni fanga, ilmga, loyihalashga bo'lgan ishtiyoqlari bizning yo'nalishda juda ham yaqqol ko'zga ko'rinib turadi. Ta'lim berish jarayonida talabalarga zamonaviy texnologiyalardan, jahon talabidan kelib chiqqan holda yangi innovatsion g'oyalarni hayotga taqdim qilish g'oyalarni yaratishda, erkin fikrlashda o'qituvchi va pedagog, xorijdan tashrif buyurgan pedagoglarimiz chambarchas ishlab, talabalar bilan o'quv ta'lim jarayoniga jalb etilgan. Yoju texnika institutida mana shu arxitektura yo'nalishi bo'yicha nazariy va amaliyot uyg'unligi qanaqa yo'lga qo'yilgan? Yoju texnika institutida nazariya va amaliyot dasturlari juda ham puxta reja asosida tashkil etiladi.
nazariy jarayonlariga amaliyot chambarchas bog'langan talabalar o'quv protsess davomida o'zlarini nafaqat amaliyotda sinashadi. Amaliy o'rgangan bilimlarini, ko'nikmalarini chambarchas amaliyotda ham bog'lab ketishadi har doim. Bunga yaqqol misol mana talabalar tomonidan bajarilgan turli loyihalarda ko'rishimiz mumkin. Har bitta loyihada talabalar o'zini innovatsion yechimlarini, bugungi zamon talabidagi yechimlarini, uni landshaft qismi bo'ladimi, dizayn, eksterior, interior har tomonlama mukammal puxta o'ylangan holda bajarishadi. Bosqichma-bosqich loyihalar amalga oshiriladi. Loyihalarni bajarilganda chizmada yoki qog'ozda qolib ketishda emas, buni hayotga taqdim qilishda, tanlovlarga, ko'rgazmalarga qo'yishda bugungi bizani pedagoglarimiz, jamoamiz juda ham katta talabalarga yordam berishadi va hamnafas birga ishlashadi. Qurilish va arxitektura yo'nalishi bo'yicha qanaqa innovatsion yechimlarga xos xususiyatlar mana shu ta'lim dasturiga kiritib borilyapti? Ta'lim dasturida arxitektura yo'nalishida qurilish qismi juda ham bir muhim qism hisoblanadi va arxitektura o'quv jarayoniga qurilishni asosiy fanlari ham jalb etilgan, ya'ni arxitektorlarimiz faqatgina chizish bilan emas, ular hisob kitobini ham, uni konstruktiv yechimlari, bugungi zamonaviy hamyoshyolarni o'zlarining loyihalariga qo'llashda ham chambarchas bog'lab ketishadi. Dar haqiqat, Yojuv texnika institutida nazariya va amaliyot uyg'unligini ta'minlash maqsadida turli ilmiy amaliy tadbirlar doimiy ravishda tashkil etib boriladi. Masalan, Innovatsion rivojlanish vazirligi hamkorligida arxitektura, qurilish va muqobil energetikaning hozirgi holati va rivojlanish istiqbollari mavzuida o'tgan respublika ilmiy amaliy anjuman ham shular jumlasidan. Tadbirda ayni paytda dolzarb hisoblangan mazkur sohalarning yetuk mutaxassislari, professor-o'qituvchilar hamda shu yo'nalishda tahsil olayotgan talaba yoshlar ishtirok etdi. Anjuman avvalda institutning arxitektura va shaharsozlik, energetika va amaliy san'at, mashinasozlik texnologiyasi yo'nalishlarida tahsil olayotgan talabalar o'z ijodiy ishlari ko'rgazmasini tashkil etdi. Stendlarga qo'yilgan har bir ishlanma innovatsion yechimga egaligi bilan barchada katta taassurot qoldirdi. Anjumanda asosiy e'tibor me'moriy muhitni loyihalashda zamonaviy talablarni hisobga olish, aqlli shaharlar va shunga mos texnologiyalar, infratuzilmani tashkil etishda ekotexnologiyalarni inobatga olish, turar joy, sanoat, savdo va xizmat ko'rsatish hududlarini tashkil etish, samarali qurilish materiallari va konstruksiyalarini ishlab chiqarish va ulardan foydalanish masalalariga qaratildi. Toshkent shahridagi Yojuv texnika institutida o'quv jarayoni kredit modul tizimi asosida shakllantirilgan. Bu nafaqat talabalarning nazariy bilimlarini chuqurlashtirishga, balki ilmiy amaliy ko'nikmalar shakllantirishga ham qaratilgan. Bugungi konferensiya muqobil energiya, arxitektura va qurilish sohasidagi muammolarga qaratilgan va bu konferensiyada talabalar ishtiroki keng nazarda tutilgan va ushbu konferensiya orqali talabalar o'zlarining amaliy ko'nikmalarini shakllantiriladi. Anjuman davomida shuningdek energiya resurslarini tejash, qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan oqilona foydalanish, bu borada hali ishga solinmagan imkoniyatlarga qo'l urish, eng muhimi sohada yechimini kutayotgan masalalar ham mutaxassis va talabalar muhokamasida bo'ldi. Shamol va quyosh batareyalarini tizimli ravishda ishlab chiqarish istiqbollari hamda uning ahamiyati aniq misollar orqali tushuntirildi. O'zaro ochiq va o'ta samimiy ruhda o'tgan anjuman so'ngida ko'rilgan dolzarb masalalarning kelgusidagi ijrosiga oid kelishuv ham imzolandi. Institutda talabalarni o'zlari tahsil olayotgan yo'nalishda kuchli bilimga ega bo'lishlari va sohaga yanada qiziqtirish maqsadida turli ta'lim grantlari ham joriy etilgan. Unga ko'ra talabalar 2+2 va 3+1 ta'lim dasturi doirasida o'qishlarini xorijning nufuzli oliygohlarida davom ettirish imkoniyatiga ega. Shuningdek, yutib olingan grant bo'yicha talabalarning 1 yillik ta'lim kontrakti institut hisobidan qoplanishi ham mumkin. Namunali bilimimiz uchun bu yil bizga Yojuv texnika instituti tomonidan 100% grant ajratilib, bizani 1 yil o'qish kontrakt pulini bizga to'lab berishdi. Yana bu yil O'zbek kosmos tomonidan bizga grantlar ajratilib, Moskva aviatsiya institutiga grant yutib oldim. Hozirgi vaqtda muqobil energiyada o'qiyman, kelajakda energiya samaradorlarini ko'paytirib, yaxshi injener bo'lish niyatdaman. Tashkil etilayotgan noan'anaviy mashg'ulotlar arxitektura va shaharsozlik, qurilish, muqobil energiya, dizayn va amaliy san'at yo'nalishlarida tahsil olayotgan talabalarning olgan bilim va ko'nikmalarini namoyish qilishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Albatta, nazariya va amaliyot uyg'unligi faoliyatda yaxshi natija berishi tayin. Biz keyingi sharhlarimizda bu borada yana atroflicha ma'lumot beramiz. Akmal Shodiyev, Mahkam Ismoilov, O'zbekiston 24 telekanali uchun maxsus.